2020 yılının 15. Mart sanası. O'zbekistonda dünya ahlini vahimaga solib kelayotgan koronavirus infeksiyasidan ilk marotaba zararlanish holati aniqlangan kun. O'shanda biz bu kasallik haqida hali hech nimani bilmasdik. Bu hastalikni yuqtirib olganlarga ko'pchilik dushman nazari bilan qaragani, kasallikdan tuzalib sog'lom odamlar orasiga qaytgan bemorlarni esa qahramonlar singari tantanali ravishda guldastalar bilan kutib olgani ham borgan. Yuqorida dunyo ahlini vahimaga solgan deya bejiz aytmadim. Odam qachon vahimaga tushadi? Qachonki qandaydir xavfning qarshisida tursang-u, biroq uning hatto nima ekanligini ham bilmasang, unga qarshi qanday kurashish mumkinligidan mutlaqo bexabar bo'lsang. Kurashish mumkinmi o'zi degan savol miyangda aylanib tursa. Koronavirus pandemiyasi bilan ham xuddi shunday bo'lgan edi. Eslaysizmi, butun insoniyat bir vaqtni o'zida uyga qamalib olgan, ko'chalar, dunyoning hattoki rivojlangan turistik shaharlari ham bo'm-bo'sh. Musaffo osmon, hatto samolyotlar ham uchmagan. Bir paytlar eng gavjum bo'lgan shoh ko'chalarida ham unda-bunda uchrab turadigan 1-2 ta avtomobillarni aytmasa deyarli hech kim yo'q. Koronavirus xastaligini aniqlangan bemorlarni olib ketayotgan tez yordam mashinalarining sirenasi esa har qanday insonning yuragini, etini junjishga soladi. Ushbu xavfli infeksiya O'zbekistonda aniqlangan davrga kelib, allaqachon 160 dan ortiq mamlakatda tarqalgan. Epidemiya keng yoyilib ketgani sababli o'shanda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti uni pandemiya deb e'lon qildi. Vaziyat juda og'ir edi, juda ham tashvishli edi. Shunga qaramay dastlabki xulosalar tez olindi. Kasallikka chalinmaslik uchun amal qilinishi kerak bo'lgan qat'iy tavsiyalar ishlab chiqildi. Xususan, shaxsiy gigiyena va sanitariya qoidalariga har birimiz o'z oilamiz, bolalarimiz bilan uyimizda, ishxonamizda va boradigan joylarimizda qat'iy amal qilishimiz, kasallikni yashirmasdan o'z vaqtida murojaat qilish uning oldini olishda eng samarali chora ekanligi uqtirildi. Eng asosiysi, hukumat miqyosida zarur chora-tadbirlar dasturi tayyorlandi. Assalomu alaykum, xalqaro press-klubning bugungi sessiyasi aynan shu mavzuga yo'naltirilgan: koronavirus pandemiyasi, innovatsion yechimlar va tibbiyotdagi tajribalar sinergiyasi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Siz bilan xalqaro press-klubning yana bir efirda ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi efirimizni ham har doimgidek O'zbekiston 24 telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin. Nafosat, marhamat, spikerlarni tanishtirib o'tasiz va mulohazalarni keyin davom ettiramiz. Rahmat Jaloliddin aka, bugun spikerlar qatnashyapti, ko'rib turibsiz sessiyamizda. Ularni tanishtirib o'taman. Shahlo Turdiqulova, O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vaziri o'rinbosari, Ilg'or texnologiyalar markazi direktori. Erkin Musaboyev, O'zbekiston Respublikasi Virusologiya ilmiy tekshirish instituti direktori. Shavkat Solihov, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi huzuridagi Bioorganik kimyo instituti direktori, tibbiyot fanlari doktori, professor. Botirjon Qurbonov, O'zbekiston Respublikasi Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'i o'rinbosari. Ravshan Ibodov, akademik Vohidov nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi shifokori, tibbiyot fanlari doktori. Hurmatli teletomoshabinlar, spikerlarimiz bilan birga bugun studiyamizda soha mutasaddilari va jurnalistlar biz bilan bo'lishadi. Inson o'z nomi bilan unutguchi, biz bugun 2 yil muqaddam mana shunday yuqorida aytib o'tgan vahimalar ichida yashaganimizni unutganmiz. Balki bugun kimdir ortga boqib vahimaga berilishni oshirib yuborganmi deyik deyish ham mumkin. Ammo bir narsa aniq, o'shanda insoniyat juda ham to'g'ri yo'lni tanlagan edi. Quyidagi raqamga ahamiyat bering. Bugungi kungacha sayyoramizning 475 million nafarga yaqin aholisi ushbu xastalikka chalingan bo'lib, 6 million nafardan ortiq odam koronavirus tufayli olamdan ko'z yumgan. Ayni paytda mamlakatimizda koronavirus bilan kasallanish holatlari bir muncha pasaygan bo'lsa-da, butun dunyoda pandemiya holati hali davom etmoqda. E'tibor qiling, men sonlarga to'xtalaman. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, bir kunda jahonning 1 million 400 ming nafarga yaqin, oxirgi 2 haftada esa qariyb 25 million nafar aholisi ushbu xastalikni yuqtirib olgan. Xotirjamlikka berilishga mutlaqo haqqimiz yo'qligi quyidagi ma'lumotni ham tasdiqlaydi. Xitoyda oxirgi haftada koronavirusning yangi shtammi aniqlangan bo'lib, u juda ham katta tezlikda tarqalib bormoqda. Stealth Omicron deya shartli nom berilgan bu shtamm yashirin davrining qisqaligi va xastalik avvalgilari kabi inson o'pkasida emas, balki oshqozonida ko'payishi bilan tajribali tibbiyot vakillarini ham o'ylantirib qo'yapti. Va Jaloliddin aka, qo'shimcha qilaman, ushbu kasallik tashxis jihatidan ancha qiyinlashtiradi shifokorlarning vaziyatini va bu organizmda borligini aniqlash uchun ancha vaqt talab etiladi va shifokorlarning hozirgi kunda aytishlari va tahlil va taxminlarga qaraganda 5 kun ketma-ket mana shu kasallikni aniqlash uchun test olinishi aytilgan bemorlardan.
Nafosat bilasizmi, koronavirus pandemiyasi hali yakuniga yetgani yo'q va odamzod bugun aynan ilm-fanga tayanib, mana shu kasallikni yengib o'tmoqda. Kasallikni aniqlash uchun testlar, davolash protokollari, bu protokollarga kiritilgan dori vositalari, vaksinalar, kasallik asoratlarini aniqlash hamda davolash choralarini barchasi olimlar va tadqiqotchilarning izlanishlari samarasidir. Bugungi ko'rsatuvimiz aynan shunga bag'ishlanadi va yurtimizda koronavirus kirib kelgan dastlabki paytda eng zarur buyumlar, xabaringiz bor, tibbiy niqoblar, bu tibbiy qo'lqoplar va albatta PCR testlar tizimlari bo'ldi. Niqob hamda qo'lqoplarni ishlab chiqarishda tadbirkorlarimiz bel bog'lashgan bo'lsa, inson tanasiga virusni bor yo'qligini aniqlovchi testlarni ishlab chiqarish oson ish emasdi. Bunga hattoki ilm-fanni, innovatsiyaning mahalliy olimlarimizning zimmasiga tushdi. Yana yanishmasam, Shahlo O'tkurovni mana shu jarayon 2020 yilni may oyida shu xabarlar keldi. Mana shu birinchi navbatda PCR testlarini o'zimizning mahalliy sharoitda ishlab chiqarish bo'yicha va bu katta jarayon, innovatsion, bunga o'ziga yarasha tadqiqotlar kerak bo'ladi va birinchi mana shu PCR testlarini ishlab chiqarishda ko'nglingizdan nimalar kechinmalar o'tdi? Bu albatta juda ham muhim. Biz buni unutmasligimiz kerak, chunki pandemiya hali dunyoda tugamagan, yangi shtammlar chiqishi mumkin. O'zingiz aytgandek, endi o'sha 2 yil oldingi qaytsak, shu may oyida to'ppa-to'g'ri biz birinchi ommaviy partiyani ishlab chiqarilgan bo'lsa, lekin ishni mart oyidan boshlaganmiz. Bizani davlat rahbarimizning topshiriqlariga binoan martning o'rtalarida biz laboratoriya jihatdan bu test tizim ishlab chiqarilgan edi va 20 martda ishlarda bo'lsa hamma karantinga kirib ketgandi. Zamondamiz bilan 15 ta odam, keyinchalik 19 ta odam bo'ldi. Shu butunlay markazga ko'chib kelib, shu obshchetiyada yashab, chunki mana mashinalar yurmasdi, uyga ham borishga imkoniyat bo'lmasdi. Tun kecha ish jarayonlardan o'tib, 2 oyda shu ishlarni qilindi va o'shanda biz nimani ko'rdik? O'zimga ham mana shu 2 oyda qilingan loyiha mani umrimda eng tez bo'lgan loyiha deb hisoblayman va shuni ko'rsatdi, bizani olimlarimiz loyihalarni qilishga intilsa qilsa bo'lar ekan. Mana tijoratlashtirish deymiz, chunki mana laboratoriya obrazimiz martda bo'lsa, lekin ommaviy ishlab chiqarishga chiqish bu umuman mutlaqo boshqa protsessligini o'shanda tushundik. Baravarga laboratoriyada ham ishla ketar edi, klinik sinovlarni mana Erkin Sakchi virusologiya laboratoriyasida klinik sinovlar o'tkazildi. Chunki mana kasallar yo'q edi hech qayerda. Kasallar mana virusologiya institutida bor edi. Qizlar kunduzi oddiy testlar qilishsa, kechasilar bizani test sistemalarini sinab, shu kasallarda отработка qilib, bizga qaysi o'shanda ko'p parametrlarni ular mashina o'zgartirish kerakdir deb, biz bu yerda o'zgartirardik, yana oborardik. Bu jarayon keyin nimaga qiyin o'tdi? Chunki mana hech narsa yo'q edi. Xotini qob deylar, perchatka, lekin mana test tizimlarini ham ishlab chiqaradigan oddiy probirkani ham biz topamadik. Butun insoniyat uchun yot narsa edi bu narsa. Yo'q, endi oddiy probirkalar bor narsa ham yo'q bo'lib qoldi birdaniga. Chunki zavodlar to'xtab qolgan, shu nechta posolstvolar ishtirok etib Xitoydan olib kelindi va shu nihoyatda shu ishlab chiqarish yo'lga qo'ydik va bilamiz, iyul avgustda to'lqin boshlaganda bizani testlar men o'ylayman yaxshi produkt chiqqan, mana hozir ham ishlatilyapti. 2 yildan beri ishlatilyapti. Sezgirligi balon va eng asosiysi biz mana polniy o'zimizning mamlakatimizni test tizimlari bilan biz ta'minlab berdik. Eng asosiysi pandemiya paytida qiynalgan vaqtimizda bizani tibbiyotni bir yarasiga malhamday bo'lgan. Chunki chet eldan olib kirish imkoniyati yo'q. Hukumatimiz davlat tomonidan ajratilgan mablag' bor, lekin xarid qiladigan joyi o'zi yo'q. Ushbu qiyin sharoitda O'zbekistonni testi g'urur bilan aytish kerak. Millionlab testi BioTestdan, ya'ni ilg'or texnologiya markazi tomonidan ishlab chiqarilgan testdan foydalanganmiz. Bugungi kunda ham foydalanib kelamiz. Mana bizani olimlarimizga hozirgi kunda bizani muhtaram prezidentimiz tomonidan juda ham katta imkoniyatlar ochib berilyapti. Men shu tibbiyotni bir ikkita raqamlarini aytsam, hozir tibbiyot sohasida 77 ta ilmiy loyiha bajarilyapti. Umumiy summasi 120 milliard so'm.
bitta loyihaga qarasak, bu primerni 1,5 milliard so'm bitta loyihaga ajratilyapti. Endi 5 yil oldini olsak, bitta loyihaga 100 million, 200 million so'm ajratilardi. Bu albatta hozir 10 baravar mablag' ko'proq. Bu albatta shu olimlarimizni oyligiga ham ta'sir qiladi, ko'proq olinyapti. Eng muhimi mana shu 40%ini asbob-uskunalarga, reagentlarga, bu tibbiyotga borsak dori-darmonga ishlatsa bo'ladi. Mana klinik tadqiqotlarni shu loyihalarning ichida qilingan tadqiqotlarni bugun shu eshitamiz. COVID bo'yicha ham shu 20-yilning oxirida vazirligimiz qoshida muvofiqlashtiruvchi kengash tashkil etilgan. Shu 30-taga yaqin tibbiyot tagi olimlarni jalb qilib, o'sha yerda shu kengash ishini biz hozir davom etyapmiz. Oyda 1-2 martadan biz hammamiz yig'ilamiz. Shu COVID-ga taalluqli qaysi problemalar bor bo'lsa, shuni obsurdeniya qilib, keyin ilmiy loyiha o'sha yerda tug'iladi. Shu tematikadan keyin qaysi guruh bajarishini aniqladim. Keyin chet elda fast track deyiladi. Tezda bu loyihalar moliyalashtiriladi. Bu hozirgi kunda 19 ta loyiha. Faqat COVID-19 ilmiy asoslarini o'rganish, yangi protokollarni ishlab chiqarish, yangi dori vositalarini ishlab chiqarishga qaratilgan bu 36 milliard so'mda moliyalashtirilyapti. Bu kalta 1 yillik loyihalar. Mana COVID butun dunyoga nima ko'rsatdi. Mana hozir PCR testini ham etdim, 2 oyda qilingan. Lekin mana vaksinalar ham 15 yil jarayonini 1 yilda, 2 yilda bajarilyapti. Biz ham shu fanimizni shu tezlikda bajarishga o'tkazishimizga mana COVID ham loyihalar shuni ko'rsatdi, qisqa bo'lar ekan. Ya'ni olimlar ham tez-tez ishlab tezda yangi natijalarga kelishyapti. Biz bilamiz, har qanday kasallikka chalingan odam uni davolashga intiladi. O'ylaylik, shamollab qoldik. Biz uni tabiiy ravishda davolashni bilamiz. Uy sharoitida bo'lsa ham, boshlang'ich davrda, lekin koronavirus pandemiyasi paytida kasallikka chalingan odamlar uni davolashni bilmasdi. Hatto eng oldi mutaxassislar ham bu ofatni yonida jim qolishdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Butun dunyoda hatto rivojlangan mamlakatlarda ham mana shu koronavirus infeksiyasini, umuman pandemiyani bartaraf etish uchun sohaning mutaxassisi bo'lgan olimlar jalb etildi. Xususan O'zbekistonda ham bu ishlar tizimli ravishda amalga oshirildi va biz bemalol ayta olamizki, baxtimizga O'zbekiston ana shu pandemiyadan boshqa davlatlarga qaraganda kamroq talofat bilan chiqdi. Ravshan Aliyevich, sizga savol bermoqchiman. Mana shu davolash usullari O'zbekistonda bo'lgan ilmiy tilda aytganda tibbiy protokollarni ishlab chiqish qanday bo'ldi? Keling, bugun mana shu savolga oydinlik kiritamiz. O'sha davrda tibbiy protokollar kimlar tomonidan ishlab chiqildi? Уважаемые коллеги, наверное, я начну с того, что пандемия коронавирусной инфекции унесла очень множество жизней во всех без исключения странах, даже с высокоразвитой медицины. Я представляю одно из наиболее сложных направлений медицины — реаниматологии интенсивной терапии, специалисты которой при развитие пандемии оказались на переднем плане с этой борьбой, что и в основном, прежде всего, было связано с молниеносным развитием тяжелого и на начальном этапе фатального осложнения острого респираторного дистресс-синдрома, когда молниеносно поражалось практически где-то около 70-80% объема легких. Подводя итоги двухлетней деятельности реаниматологической службы по борьбе с коронавирусной инфекцией, необходимо выделить два основных момента, которые не только нам позволили разработать собственные национальные протоколы интенсивной терапии, но и по некоторым позициям, в частности по проблемам респираторной механики, занять независимое положение в мировой практике. Во-первых, по инициативе президента Республики Узбекистан в кратчайшие сроки в Зангиотинском районе Ташкентской области на сегодняшний день построили две больницы, на которых нет аналогов, именно по борьбе с COVID-19, в которую был брошен самый подготовленный профессиональный и материально-технический ресурс. Была полностью соблюдена безопасность кадрового потенциала медицинского. Мы практически не потеряли ни одного врача, ни одну медсестру от этой болезни. Вторым моментом явилась координация деятельности правительством республики и Министерством инноваций постановление президента Республики Узбекистан от 27 июля 2020 года, где одной из основных задач, как вот сейчас будет
дальше сказано, было именно проведение фундаментальных и научно-практических исследований именно в отношении COVID-19. И, пользуясь случаем, в лице Шахлоу, я хочу выразить благодарность Министерству инноваций, всей рабочей группе Министерства НАС за предоставленные возможности проведения научно-практических исследований и по нашей проблеме реаниматологии интенсивной терапии, что в последующем, сейчас вот вы поймете, насколько это было очень важно. В частности, по результатам инновационного проекта на первом этапе были разработаны и оптимизированы собственные протоколы интенсивной терапии при массовом поступлении пациентов с субтотальным поражением легких, то есть когда процент легких был выше 75 и выше. Это позволило снизить частоту летальности в отделении реанимации с 28 до 19%, если учитывать, что мировой показатель до сих пор варьирует, даже в самых развитых странах по медицине варьирует от 17 до 40%. А в общей популяции уже пролечено более 100 тысяч пациентов на все это. В общей популяции процент летальности был снижен с 10 до 3%. И, соответственно, эффективность лечения составила уже 97%. Это очень хороший результат, учитывая наше протокольное вот, научно обоснованное ведение. В последующем при спаде заболевания и стабилизации общей ситуации по пандемии был применен дифференцированный подход к интенсивной терапии с учетом полученных уже знаний по изучению морфологии легких и изучение респираторной механики при COVID-19, ассоциированном с острым респираторным дистресс-синдромом. Так, по данным аутопсии, определена четкая временная закономерность развития специфических эпителиальных, сосудистых и фиброзных изменений в пораженной легочной ткани. Для чего это нужно? Для того, чтобы понять сам патологию, с чем это связано, потому что она вообще была уникальная, новая, поэтому весь мир встретился с такой на начальном этапе очень высокой летальностью. Просто не знали даже, как лечить, даже в самых высокоразвитых странах мира. Именно они потеряли больше всего больных. Мы к этому времени, за счет наличия карантинных мероприятий, мы уже где-то были подготовлены к приему пациентов. И все-таки с учетом нашей ментальности, с учетом нашей кровяной патологии, мы уже подбирали свои протоколы лечения. На сегодняшний день в мировой литературе продолжается дискуссия по механике респираторной системы при пневмонии, ковид-ассоциированной пневмонии. По результатам наших исследований было определено, что на начальных стадиях коронавирусной пневмонии характеризуется относительно высоким значением легочной вентиляции. Но парадоксально является та ситуация, что при сохраненном напряженности легочной ткани, при сохраненной ее структуре, как ни странно, оказался низкий перфузионный вентиляционный индекс. Это всех и привело на начальной фазе неправильному обращению именно с лечебной манипуляцией, то есть применение самого главного аспекта в реаниматологии – это аппаратов искусственной вентиляции. И что отрадно было, мы были обеспечены всеми способами искусственной вентиляции, что позволило нам уже найти самые лучшие режимы вентиляции и схемы их управления. Ну, что отрадно, в рамках грантового проекта, который мы закончили, была защищена первая кандидатская диссертационная работа не только у нас в республике, но вообще в Центральноазиатском регионе под грифом «Социальное здоровье». И уже сейчас подготовлены к защите 3 диссертационные работы под грифом «Анестезиология и реаниматология». И особо следует отметить, вот первый раз такое мы увидели координацию, консолидацию за счет вот, созданного Министерством инноваций Координационного совета, мы наконец консолидировались всеми специалистами, то есть не только реаниматологи, пульмонологи, были сконсолидированы все медицинские отрасли, были сконсолидированы все центры, в частности, вот институт Вахидова, который я представляю, институт пульмонологии. Вот такие связки, они, на мой взгляд, и дали не только нам независимость какую-то от привлечения зарубежных специалистов, мы практически не нуждались в привлечении зарубежных специалистов извне, но и оценка была, высшая оценка нашей деятельности именно в борьбе системы отечественного здравоохранения, в борьбе с пандемией нашего правительства и лично президента Республики Узбекистан. Какие научные перспективы мы ставим в будущее? Вот
вы правильно сказали, что вот без научного подхода, без протокольного лечения вообще ничего, конечно, сейчас будет очень трудно продвигаться вперед, но впереди еще много, даже вот это затишье небольшое нам помогает выработать наиболее принципиальные моменты, чтобы уже подготовиться к следующему этапу. Потому что еще очень много вопросов именно в отношении разработки инновационных технологий по органозамещению, органопротекции у больных с полиорганной недостаточностью, которые часто будут сейчас преследовать больных с постковидным периодом. Именно очень остро стоит вопрос так называемого синдрома палаты интенсивной терапии и психоэмоциональных реабилитации пациентов именно вот в отделении реанимации и в постковидном периоде. Необходимо изучать факторы причинно-следственной связи развития психоэмоциональных расстройств. Это все потребует дальнейших дополнительных научных изысканий в этом вопросе. Вот, пожалуй, все. Коронавируска қарши курашни бош омили бу вакцинация. Лекин оша даврда мана спикерларимиз тўғри айтди, ҳали бу касаллик инсоният учун янги эди. Umuman vaksinatsiya to'g'risida hali gap-so'z yo'q edi, lekin davlat rahbarining hozirgi kunda sa'y-harakati bilan umuman vaziyatni to'g'ri baholay olgani bilan hozirgi kunda adashmasam 7 dan oshiq vaksina turlari bor mamlakatimizda mavjud. Lekin kasallik odamni tanasiga kirgandan keyin uni davolamasdan imkoni yo'q tuzatishni va dori preparatlarini ishlatishimiz kerak boshqa. Xo'sh, hozir o'zbek olimlari qanday izlanishdi? Nimalar ishlab chiqishdi, qanday innovatsiyalar qo'llanyapti? Marhamat Shavkat Ismoilovich, mana shu savolga o'zingiz javob bersangiz. Shu masalada birdamlik programmasi bor edi o'zida, butun dunyo birdamlik programmasi. Shunda vaziyat bo'lganki, bor yo'q dorini revizya qilingan. O'shandan 63 ta dorini tanlangan. Mana shu balki koronavirusga ta'sir qilar ekan deb. Buni tezda klinik sinovdan o'tkazilgan. Bu endi o'sha jami jurnalda yozilgan o'sha 20-yilda bu eng qizig'i nimada? 22-martda bo'lgan. 20-yilda. O'sha 63-tadan nari borsa 7-ta 8-tasi hozir qo'llanadi. Qolgan etilib o'sha 55-tasi qo'llanishi qiyin. Nimaga bu bunaqa? Chunki bitta dori qilish o'zi eng kamida 10 yil kerak. Endi mablag'i 200 million dollardan to 1,5 milliard dollargacha kerak bir dori qilishga. Shu masalada bor dorini tekshirilgan. Endi bir koronavirusi nimasi bo'lganki, bu RNK virus. O'shanga o'sha RNK virus bo'lgandan keyin o'sha RNK virusi mana SPID, o'sha RNK virusi tilu gripp, o'sha nimalar hammasi mexanizmi pasti bir xil. Ilm tomonidan bu narsa hozir shunday molekulyar mexanizmlari zo'r o'rganilganki, etilu mintadan ortiq bu masalada eng nufuzli jurnallarda shunaqa hali statiyalar bor, nimalar bor. Endi bir butun jahon hozir shuni o'rganyapti. O'rgangandi nima deydi? O'sha hamma natijasida virusda tashqari oqsillar bor, ichkari oqsillar bor endi. Hayotini ko'paytirish, hayotini apredilat qilish virus. Virus o'zi RNK kirib olgandan keyin bizani hujayrani ishlatishga boshlaydi. O'sha ishlatishda bir qotdan oqsil chiqozadi 800 kilodaltonli. O'shani moddalari bo'ladi. 29 31 nimaga kichkina-kichkina oqsillarga bo'ladi. O'sha oqsillar yangi virusni hammasini formirovat qiladi. Undan tashqari bir 10 tacha nimasi oqsili hali o'rganilmagan. Bu oqsillarning hamma strukturasi o'rganilgan, prostransin strukturasi o'rganilgan, hamma yo'q, lekin funksiyasi o'rganilmaydi. Bu funksiyani o'rganishga juda ham katta vaqt kerak, nima kerak. Lekin ikkitasi hozir o'sha nima nojo'ya qiladi. Bir bitta oqsili o'sha bu ali nima qilingan. Xuddi ali spidday immunodefitsit qiladi. Bu ali sintez qilayotganda, immunoglobulinlarni sintez qilayotganda 40 S ribosomasi bor, o'sha ribosomani blokirovat qiladi. Именно immunoglobulinlar sintez bo'lmaydi. Spidda ham xuddi shunaqa. Ikkinchi oqsili bu ali OF3 degan juda ham yuqori vaspalitetli protsess qiladi. Agarda o'sha ko'payib ketadigan bo'lsa, o'sha sitokin shtormi o'sha boshlig'i bo'ladi. Endi bu yerda immun sistema ishlash kerak, uxlash kerak. Buni hammasini hozir hali ham o'rganyapti. Endi mana shu oqsillar uni ham zaif joylari bor, nimani virusi. Uchta narsasi. Birinchisi o'sha vaksina. Vaksina juda ham katta rol o'ynadi. Mana vaksina etilu hamma o'sha 3 milliard vaksina hozir nima qilingan, chiqarilgan. O'shani albatta hammasi qo'llangan. Shu vaksina virusni
ichkariga kirg'az miydi ham bo'ladi. Kirg'azsa ham kam kirg'azadi. Qancha ko'p vaksinatsiya qilinadigan bo'lsa, bu odam o'shancha kam nima yengil kasal bo'ladi. Lekin mana endi mana shu doktorlar hammasi og'ir kasal bo'lganining sababi katta miqdorda vaksinani nima qilishgan, o'sha virus olishgan, vaksina ham yordam bermaydi. Endi bu yerda ikkinchi varianti o'sha virus mutirat qiyotdi. Mutirat qiyandan keyin vaksinani ishlashi kamroq bo'ladi. Etil 30-50% ki hazır vaksinalar ishlayapti o'sha delta virusga etil omikronga hazır mana o'shanga tezda hazır omikronga vaksina chiqarilyapti. Ko'p joylarda. Endi vaksinatsiya bu juda ham katta narsa. Mana mana shu kasallik etilu covidni butun dunyoda tormoz qilib qo'ygan o'sha vaksina bo'ldi. Bu koronavirusi dolgi virus deyapti, xroniskiy virus deyapti. Bu nimaga? Virus o'zi yo'q, asorati katta. O'sha asorati polnosi o'sha post-covidni sindromi olib kelyapti. Bir oydan keyin mana 15 kundan keyin PCR atritsatelni shuni ham kasal tuzaldi deyiladi, kasal hech qanday tuzalmaydi. Kasal yururadi o'sha nimasini ham bir o'tariydi, bir butariydi. Agar asorati nima? Agarda patologiya bo'ladigan bo'lsa, bu asorat bir necha barobar yomonlashadi. O'shanga hozir mana qancha cho'ziladi desa, hozir olimlar, katta-katta olimlar mana shu nima deydi. Hozircha 2 yil deyapti. Men bu Fauci bor endi, eng главный virusolog nima Amerikaning. Bu aytadi, peroralni dori chiqmaguncha biz virusni ham yaxshi ko'ra olmaymiz deydi. O'shanga butun dunyo hozir o'sha peroralni dorini immun inhibitor nimani protazani qidirib yotibdi. Mana hozir eng nufuzli ishlar bu masalada Pfizer firmasi qilyapti. Bularni dorisi betilu bir 10-15 marta bizanikidan kuchliroq. Bular hali lekin preklinikani tamom qilgani yo'q. Undan keyin klinika bor, ularning klinikasi uch etap bo'ladi, bu ham hali 1-2 yil ketadi. Mana endi xuddi yaxshi dori Baykalin degan nimasi Xitoylar qilyapti bu dorilarni. Mer qilyapti. Lekin hozir hanuzgacha hech bu dori etilu bironta davlatda yoki dunyoda hozir peroralni yo'q. O'sha masalasida mana mashhurdan birinchi dunyoda peroralni dori. Dorida samaradorligi, bezararligi, sena brazavani. Mana mashu 3 narsa apredilat qilish kerak. Mana bu masalani 3-tasini qaraydigan bo'lsa, lekin hozirgi vaqtda rutanga teng keladigan prinsipi yo'q. Mana rutanni o'sha Radex 75 mingdan rinokka chiqazadi. Endi bu yerda bir kursi 75 ming bo'ladi. Bu yerda rutan endi albatta nima emas, etilu ichsa tuzaladigan, mana shu 100% tuzaladigan emas, bu og'irligiga qarab nima kasallar holiga qarab lo'xki srednyi tyajesti kasalligi nima qilinadi. Lekin hozir mana speed nimaga hozir nima bo'ldi? Speed zatarmazit qilingan. Speed bu yerda ikkita dorini birdaniga ishlatishgan. Mana bittasi polimerazaning gibirit qiladi, ikkinchisi o'sha protazaning gibirit qiladi. Eng yaxshi usul, eng yaxshi dori ikkalasi agarda o'sha bezvrednini kam nojo'ya effekti bor dorilarni agarda birgalashib o'sha rutanni qilinadigan bo'lsa, unda eng yaxshi dori chiqadi. Rahmat sizga, rutan preparati haqida yaxshi gaplar eshitdik va biz bu ijobiy natijani bemalol o'zbek olimlarining, shifokorlarining yutug'i va bizni g'ururlantiradigan bir hodisa deb ayta olamiz. Endi bir savol beraman Erkin aka sizga. Bu preparatni klinikasi qanday kechadi? Qancha muddatda davolanadi mazkur preparat bilan? Haqiqatan bu katta javobgarlik. Klinik sinov. Nima uchun desangiz, mana domlamiz, hurmatli domlamiz aytdi. Shu boshida 2 yil oldin sinovga qo'ygan dorilar 100tadan ko'p bo'lgan. Lekin mana 2 yil o'tdi. 7-ta ham bo'lmaydi. Nima uchun shunaqa? Birinchidan bu ta'sir kuchli bo'lish kerak va boshqa najoya asoratlari bo'lishi kerak emas. Shunaqa dorilar kam. Rutan dorini biz o'zi sinovdan boshqa kasallarga, gripp va boshqa o'tkir respirator kasallarga biz 2015 yillarda ishlatganimizda hayron bo'lganmiz. Shunaqa dori o'zi yo'q. 50 barobar
şu nimamizni konsentratsiyasini ko'paytirsak, baribir hech qanday ish kerak emas, toksik nimalari asoratlari bo'lmagan bizda. Bu hayvonlarda biz o'rganganmiz, birga shu organik ximiya institutim bilan. Shuning uchun mana pandemiya boshlandi, biz birinchi shu ishni boshladik, qiyin edi haqiqatdan. Boshida o'zi shu karantinda o'tirganda o'zi bilmas edik, nima berish kerak, qaysi og'irlik kasallarga berish kerak, qanday nima asorat bo'lishi mumkin bu doridan. Shuning uchun mana sal bir 3-4 oy o'tdi. Biz endi karantindan chiqdik, mana Zangiota kasalxona ochildi. Shunda mana shu rahbat, shu innovatsiya vazirlikka, shu grant ochgandan keyin bizning institutimizga bu shuni boshladik. Birinchi bosqich bu kattalarda bu. Shuni boshlagan edik. Kattalarda endi haqiqatan og'ir kasallarga bu og'ir kasal uni reanimatorlar davolash kerak. Bizni ishimiz bu yengil va o'rta og'ir kasallar. Asosiy maqsad tezroq bu kasal yaxshi bo'lishi kerak va asorat bo'lishi kerak emas, shu reanimatsiyaga tushishi kerak emas. Shuning uchun biz birinchi bosqichda biz kattalarda shu 30%gacha shu nima o'pkada o'zgarish bo'lgan kasallarni shu pnevmoniya 30%dan yuqoriroq bo'lmagan kasallarni biz davolashga boshladik. Nimaga e'tibor qildik? Shu nima deydi? Shamollash mediatorlari bor. Shu o'zi bu COVID kasallik o'zim nimani ham shu bizni shu tibbiyot sohani ham ancha rivojlantirdi. Oldin masalan shunaqa usullar yo'q edi. Shunaqa biz monitoring kasallikni monitoring qiladigan usullar. Mana S-reaktiv modda qilinar edi, lekin biz uni sonini bilmas edik. Biz shu xulosa qildik, shu rutan preparatini shu kasallarda ishlatsa bo'ladi. İkinci bosqich bu bolalarda. Nima uchun bolalarda? Bolalar uchun ana shunaqa men aytishim mumkin og'ir MCDV va boshqa toksik virusga qarshi dorilarni ishlatib bo'lmaydi. Boshqa bizda yo'limiz yo'q. Bizda tajriba bor edi. Biz grip kasalligida bu bolalarda ishlatgan edik. Rutan dorini ishlatdik. Endi bolalar o'zi yengil o'tkazadi. O'zi yengil o'tkazadi. Shuning uchun biz ko'proq nimaga e'tibor berdik? Shu virus qachon shu organizmdan yo'q bo'ladi? Shu solishtirsak bizda kontrol guruh bilan shu dori oladigan guruhni solishtirsak, rutan berilganda virus tezroq organizmdan ketadi. Bu qanday ahamiyatga ega? Masalan, bola yengil o'tkazsa boshqa shu oilaning a'zolarini yuqtiradi. Bilmasa ham bu kasallik shu nima deydi? Shu kasal virusni yuqtiradigan bu nima deydi? Shu nima deydi? Janjirni nimasi bir? Tashuvchisi. Shuning uchun shu tezroq tozalasa organizm shu virusdan, shu epidemiologik nuqtai nazardan bu katta ahamiyatga ega. Shuning uchun shu aniq biz ko'rsatildik haqiqatan va klinik tomonidan ham rutan preparati bolalarda ham kattalarda ham shu ishlatsa bo'ladi. Haqiqatda nafosat Shahlo O'tkurovni juda qiziq jarayonlarni boshqizyapmiz. Hatto o'sha paytda eslayman, o'sha kasallik eng avjiga chiqqan paytda o'zimiz ham shu yaqinlarimizni jonini saqlash uchun borimizdan ketishga tayyor bo'lib qoldik-da. Hatto o'sha Korzinkada yoki do'konlarda navbatda turganimizda bir eshitib qolardik. Qani endi vaksina bo'lsa, shu borimizdan necha pul bo'lsa ham olib ishlatamiz degan gaplarni ham eshitib qoldik-da. Mana hozirgi kunda O'zbekistonda 7-ta vaksina bor. Bundan tashqari UZVAK o'zimizni vaksina bor. Mana shu vaksinani ishlab chiqarish jarayoni to'g'risida Shahlo O'tkurovni o'zingiz gapirib bering. Muhtaram prezidentimiz tomonidan Xitoy Xalq Respublikasi bilan o'rnatgan aloqalari doirasida Fan va texnologiya mishprav komissiya bor. Shu komissiyani rahbarligini O'zbekiston tomonidan bizning vazirligimiz boshqaradi va shu o'rnatilgan aloqalar doirasida 20-yilda Xitoy Xalq Respublikasining mikrobiologiya instituti bilan bizning markazimiz ishlarni boshlaganmiz. O'shanda ular shunaqa vaksinani ishlab chiqarishgan. Biz bu laboratoriyada tadqiqotlarni o'tkazdik, keyin mana hayvonlarda takroran tadqiqotlarni o'tkazib, shu vaksinaning xavfsizligini aniqlab, uni effektivligini aniqlab hayvonlarda keyin shu 3-chi darajada, chunki 1-chi, 2-chi fazalari, ispitaniyalar, sinovlari Xitoyda o'tkazilgan edi u paytda. Bu o'tgan yilga to'g'ri keldi. 21-yilda Delta shtamm
bize de tarqalganida men ilg'or texnologiyalar markazida biz pastanda monitoring qilamiz qaysi shtammlar kirib kelyapti, qaysansi tarqalyapti. O'sha paytda 84% delta shtammida. Shunga biz uverenni bo'lishimiz kerak, shu vaksinani sinalganda, sinov 3-chi faza sinovlar paytida delta shtamm tarqalganida va shu 82% O'zbekiston sharoitida 82% olgan bo'lsak, samaradorligini. Shu 82% bu delta shtammga edi. Endi omikron shtamm mana yaqinda tarqaldi. Bunda hamma vaksinalarni ko'rdik, uncha samaradorligi pasaydi. Ko'plar kasallandi, lekin baribir yengil kechganini ko'rishimiz mumkin. Botir aka, sizga savol bermoqchiman. Mana yuqorida ekspertlarimiz aytib o'tishdi, turli xil vaksinatsiyalar amalga oshirilgan. Vaksinalar bilan aytingchi, xalqimiz orasida ham bu ko'p savol, juda ko'p bizga ham beriladi. Eng samaralisi, insonga eng ko'p ta'sir qiladigani qaysi biri? 2020 yilda pandemiyani boshdan o'tkazdirgan va respublikamizda vaksinani olib kelinishi bo'yicha UNICEF xalqaro tashkiloti bilan hamkorlikda Global Alliance vaksinatsiya va immunizatsiya va Gavi tashkilotini tashabbusi bilan COVAX mexanizmi a'zo davlatlar singari O'zbekiston Respublikasi ham 2020 yil dekabr oyida ro'yxatga olingan. Shu bilan bir qator O'zbekiston Respublikasiga birinchi marotaba 2021 yilning 17 martida AstraZeneca vaksinasi keltirilgan. Respublikamizda ommaviy vaksinatsiya jarayonlarini boshlash 7 marotaba o'lchab, 1 marotaba kesgan singari shoshilmasdan vaksin siyosatini to'g'ri yo'lga qo'yib, sog'liq zanjiriga rioya qilinishini, bu bo'yicha tibbiyot xodimlarining bilim saviyasini aniq va samarali tashkil qilinishi bo'yicha 2021 yil 1-apreldan vaksinatsiya jarayonlari respublikamizda boshlangan. Bugungi kungacha 47 million dozadan ortiq vaksina ishlatildi. Siz aytganingizdek 7 xildagi vaksina ishlatilib kelinyapti. O'zbekiston Respublikasida vaksinalarni samaradorligini aniqlash bo'yicha Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan sanitariya-epidemiologiya jamoat salomatligi xizmatiga taqdim etilgan maqsadli ilmiy amaliy loyiha doirasida vaksinalar o'rganildi. Vaksinalarni bir marotaba qilinganda qanaqa darajada ta'sir qiladi, ikki marotaba qilinganda qay darajada ta'sir qiladi, vaksinalarning takroran qilinishi qancha muddatdan keyin qilinishi kerak, nimaga booster dozada vaksina amalga oshirilishi kerak, i yoshlarda, hattoki mana shu 12-18 yoshdagi yoshlarda ham vaksinatsiya jarayonlari qachondan nimadan boshlanish kerakligi to'g'risida maqsadli o'rganishlar, ilmiy asoslarni yaratilishi, bu bo'yicha respublika hukumat darajasida mana shu vaksina siyosatini to'g'ri olib borilishi bo'yicha taklif va mulohazalar yuritildi. Vaksinalarni alohida samaradorligi epidemiologik jihatdan o'rganildi, ya'ni ularni qiyosiy samaradorligi, vaksina olgandan so'ng ham kasal bo'lganlar o'rtasida qay darajada bo'lganligi, qaysi shaxslar orasida vaksina olgandan keyin ham vaksina olgan bo'lishiga qaramasdan kasallanganligi o'rganildi. Shunda vaksinalarni ketma-ketligi aniqlanib chiqildi. Juda ham to'g'ri, xalqqa ham qiziqtiradigan savol. Avvalambor vaksina olganlarni orasida o'zi dunyo respublikamizda dunyodagi ko'rsatkichdan ko'ra yuqori, ya'ni 0.4% shaxs kasallik bilan mana shu yuzma-yuz bugungi kunda uchrashdi. Ya'ni vaksina olgan bo'lishiga qaramasdan 0.4%. Bu degani 10 ming nafar vaksina olganlar ichida 4 nafari kasallanganligi to'g'ri keladi. Uni birinchi navbatda mana shu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tan olingan Moderna vaksinasi deyilgan bo'lsak, ikkinchi navbatda ZFUzvac 2001 vaksinasi, ya'ni O'zbek Xitoy hammualliflikida ishlab chiqilgan vaksina. Ana shu Jahon sog'liqni saqlash tashkilotidan tan olingan yoki bo'lmasam dunyo rivojlangan davlatlar ishlab chiqilgan vaksinadan hech qanday kam emasligi. Hattoki birinchi doza vaksina olgandan keyin organizmda immun tizimni birdaniga ko'tarilishi boshqa barcha vaksinalardan o'tib ketganligi bu tan olindi. Ya'ni shu narsa alohida ta'kidlab o'tildiki, ZFUzvac 2001 vaksinasini to'liq kursini olganlarda vaksinadan keyingi immun qobiliyatni stabil ravishda ushlab turilishi. Juda ham ko'p vaksinalarni o'rganib ko'rdik. Ularda vaksina olgandan keyin 3 oydan keyin vaksinani effektivligi yoki samarasi sekin-astalik bilan tushib kelishi kuzatildi. ZFUzvac 2001 vaksinasini 6 oy davomida stabil holatda turishi va vaksinalarni har xil ishlatilib ko'rish yoki masalan booster dozada getirilgan vaksina usullari deymiz, bularni ishlatib ko'rilishida ham albatta birinchi navbatda ZFUzvac 2001 vaksinasini olganlarda boshqa vaksinani ishlatib ko'rganda samaradorlik yanada oshishi kuzatilishi, bu aniq ilmiy asoslar berildi. Bu mana shu vaksinani birinchi navbatda yaratilganligi, rekombinant vaksina ekanligi, qolaversa respublikamiz aholisini Erkin Sakchi aytib o'tganda bugungi kunda 75% dan ortig'i
ZFU Uzbek 2001 vaksinasining emlanganligi. Epidemik to'lqinlarni kuzatilishida ham ilmiy asoslangan holda 2020-yilda bo'lib o'tgan pik davrda, ya'ni epidemiyalar ko'tarilish iyun-iyul oylarida bo'lgan bo'lsa, 8 hafta davomida ko'tarilib bor va xuddi shunday tushish kuzatilgan bo'lsa, 2021-yilning xuddi shu davrida vaksina olganlar orasida va respublikamizdagi butun populyatsiya darajasida epidemik jarayonni ko'tarilishi o'tgan yilga nisbatan biroz pastroq va epidemik jarayonda susishi esa 2 barobar ko'proq. Demak, kasallikni jamoa immunitetini shakllanish, aholining ko'p qismi vaksina olganlik, emlanganlik hisobiga kasallikni tezroq shu. 2022-yilning yanvar oyida bo'lib o'tgan to'lqinda esa juda ham boshqacha kartina. Ya'ni kasallikni birdaniga ko'tarilishi 2 hafta mobaynida ko'tarilgan bo'lsa, xuddi shu jarayon, ya'ni 2 hafta mobaynida mana shu 1%dan kam holatgacha aniqlanishgacha, ya'ni epidemik jarayonni to'liq bartaraf etilishiga albatta vaksinani, ya'ni 74% aholimizni bugungi kunda vaksina olganligi evaziga shu sharoitga yetib keldi. Bu birinchi navbatda urg'u qaratadigan jarayonimiz, chunki vaksina olganlarni halok bo'lmasligi. Mana shu narsaga O'zbekiston Respublikasi erishdi. O'zbekiston Respublikasida bu narsaga albatta ZFU Uzvac 2001 vaksinasi orqali erishildi. Bu narsani ham ilmiy ham amaliyotda, ya'ni respublikamizda kasallanayotgan o'rtasida bugun kuzatishimiz mumkin. Mavzu yuzasidan muxbirlarimiz qiziq lahza tayyorlashgan. Marhamat, e'tiboringizni shunga qaratsak va suhbatimizni keyin davom ettiramiz. Marhamat. Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Xalqaro molekulyar allergologiya markazi Avstriyaning Vena tibbiyot universiteti bilan hamkorlikda koronavirusga qarshi immun sutini olish loyihasini amalga oshirmoqda. Sigir sutidan vaksina olish bo'yicha tajribalar o'tgan yilning aprel oyidan boshlangan. Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Ilg'or texnologiyalar markazi tomonidan buzoqchali sigir xarid qilinib, u 7 dozadan 3 marta emlangan. Sigirning suti har kuni tekshirib borildi. Bir oyda bir marotaba sigir va buzoqchadan qon olinib, tahlil qilindi. 3 oydan so'ng, ya'ni sigir 3 marta emlanganidan keyin buzoqchaning qonida koronavirusni neytrallashtiruvchi antitanachalar borligi aniqlandi. Olingan immun suti koronavirusga qarshi antitanachalarga ega bo'lib, COVID-19 virusining odam hujayrasidagi APF2 retseptori bilan bog'lanishini neytrallashtirish xususiyatiga ega. Bu esa virusning inson hujayrasiga kirishi va ko'payishiga to'sqinlik qiladi. Kelajakda mazkur immun suti va undan olingan mahsulotlar sanoat darajasida ishlab chiqarishga tavsiya etilishi rejalashtirilgan. Hozir lahzada o'tildi. Bizani vazirligimiz huzurida yana bitta markaz bor. Bu xalqaro molekulyar allergologiya markazi. Shunda qiziq voqea bo'lgan, Viktoriya Garib, bu Vena professori bir kuni o'tgan yil aprel oyida kelib oldimga shu shunaqa Venskiy universitetda emizuvchi ayollar koronavirus bo'lib chiqqandan keyin bolalarni emizgandan keyin bolalarda mana immunitet hosil bo'lgan ekan dedi. Shuni biz sigirlarda vaksinatsiya qilib, sigirlarni vaksinatsiya qilib ko'rsakchi shu loyihani bajarsak deb keluvdilar. Nimaga Venadan bu yoqqa kelib predlojeniya berildi? Chunki bu yerda vaksinatsiya jarayonida faqat rekombinant oqsil vaksina bilan ishlatish mumkin. Moderna, Pfizer vaksinalari bilan loyihani kutmasdan biz shu sigir buzoqchani sotib olib, Toshkent viloyatida bitta xonadonga joylashtirib, uni vaksinatsiya qildik. 7 doza bitta sigir albatta odamdan katta bo'lganiga shu mana hozirgi lavhada ko'rsatilgan sigir bu dunyoda birinchi vaksinatsiya bo'lgan. Qahramon sigir desa ham bo'ladi, yo'qmi? Shu keyin mana shu jarayonlarni kuzatganimizdan keyin deyarli har kuni sutini tekshirishardi olimlarimiz. Har hafta qonini va shu buzoqcha shu sutni iste'mol qilgan buzoqchada shu qonida antitanalarni hosil bo'lgan paydo bo'lganini kuzatishdi. Bu qanaqa jarayon kelsa ketadi. Chunki mana sutda biz bilamiz onalar emizgan sutda o'zini immunitetni bolasiga beradi. Shunda hamma antitela qaysi antitela onasini organizmda rivojlansa shu bolasiga ham o'tadi. Shunda ham biz o'ylaganimizdek shu sigir vaksinatsiya bo'lgan sigirda antitanalar
COVID-ga qarshi antitanalar foyda paydo bo'lgandan keyin shu bolasiga ham o'tar ekan. Va endi hozirgi kunda mana Qoraqalpog'istonda fermada 30 ta sigir уже emlandi bu yil. Qachon emlandi? Bu homilador jarayonida. Endi hozir tug'ishdi. Og'iz sutida juda ham katta miqdorda antitanalar topildi va endi bu jarayonni endi tijoratlashtirishga o'tishga vaqt keldi. Bunda bize уже sut ishlab chiqarilyapti. Immun degan sut juda muhim narsa bu pasterilizatsiyadan o'tish kerak bu sut. Qaynatish mumkin emas. Qaynatilgandan keyin hamma narsasi уже yo'q bo'lib ketadi va ular pasterilizatsiya jarayonidan o'tkazib sutni ishlab chiqarishyapti. Biz lekin endi og'iz sutdan biz o'ylaymiz, shima degan tabletka chiqarilsa, yoki konfetga o'xshagan narsa, mana to'qingani qaytsa, endi do'q ko'rsatmasa, lekin shunaqa ehtimoli bor. Albatta, shunda bolachalarga shu shima degan konfetkalarni berib turib, o'sha paytda mana to'qin, tem bo'l xos tezda o'tib ketadi. 2-3 haftada shu tabletkalarni shimib tursa, u yuqtirmasdan, koronavirusni yuqtirmasdan o'tib ketish mumkin. Bu albatta vaksina emas. Bu sut vaksinasi emas. Lekin o'sha antitanalar bor, preparat desak bo'ladi. Buni albatta davolashga ishlatsa bo'lmaydi, lekin profilaktika sifatida ishlatsa bo'ladigan narsa. Buni sotuv jarayoni qanaqa bo'ladi? Shaxlab o'tkurunda, masalan, hozir odamlarda fikr tug'ilishi mumkin, mana endi butun hozir magazindagi sutlarga shunaqa virus yuborilar ekan, keyin ichimizga virus kirar ekan degan har xil gaplar ham bo'lishi mumkin. Bu maxsus immun degan sut ishlab chiqariladi. Mana shu jarayonni qisqacha gapirib bering. Afsuski, hamma sutga biz uni chiqara olmaymiz. Chunki mana biz sut chiqaruvchilar bilan Kamilkalar bilan gaplashdik. Ular 100 gradusga o'zi производственный protsess bor. Ular qaynatishar ekan, 100 gradusga olib chiqishar ekan. Bularni, например, mana hozir o'shunaqa производствоlarda chiqarib bo'lmaydi. Faqat pasterizatsiya 70 gradusgacha uni isitish mumkin. I o'shanga kichkina fermalarda yo'lga qo'ymoqchimiz va albatta buni alohida brend bilan chiqadi. Immun degan yo sut yo mana yogurt qatuvlar qilsa ham bo'ladi. Lekin albatta uni markirovkasi bo'lishi kerak. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, qayerdagi muammo bo'lsa, o'sha yerda yechim bo'ladi va rivojlanish ham bo'ladi. Yana bir qiziq bizda lavha bor, o'shani Alek Barva tomonidan tayyorlangan. Unda pomidordan davo sifatida foydalanish haqida so'z boradi. Keling, birgalikda tomosha qilamiz. Yana bir yo'nalishimiz bu o'simliklar asosida DNK vaksina yaratish. O'simlik asosida yaratilgan vaksinalar xavfsiz bo'ladi. Agar o'sha o'simlikning o'ziga allergiyasi bo'lmasa, u ixtiyoriy odam iste'mol qilishi mumkin. Biz qaror qildik o'zimiz mana shu O'zbekistonda ham o'sha yillatgan vaksina ustida ishlash kerak edi. Shunda biz pomidorli o'simliklari o'stirilyapti. Endi bu yerda bir narsani aytib o'tish kerak, ko'pchilik noto'g'ri tushunyapti-da. Hozir internet yozilayotganda pomidorga koronavirusni kiritishibdi deb. Pomidorga koronavirus hujayrasini kiritishdi. Endi pomidorni hech kim yemaydi, eksport qilib bo'lmaydi, yeb bo'lmaydi. Mana shunaqa noto'g'ri gaplar juda ko'p tarqalyapti. Endi buni oddiy qilib tushuntirganda, mana shu koronavirusni S oqsilini bir geni pomidorni genomiga, demak, pomidorni o'sha DNKsi ichiga kirizib qo'yiladi. Pomidorni pishgandan keyin o'sha pomidorni mevasida o'sha oqsil hosil bo'ladi. Oddiy pomidorda hech qanaqa farqi yo'q. O'sha qizil pomidor, o'sha hidli, o'sha mazali, umuman oddiy pomidorni hech qanaqa farqi bo'lmaydi. Pomidorni ishlab chiqish oson bo'lganiki, u arzon bo'ladi. Masalan, uchun hozir oladigan bo'lsak, Afrika davlatlari ko'p o'ziga vaksina sotib olmaydi. Mana shu mamlakatlarga mana shu vaksinani yetkazib berish, o'sha mamlakatda o'stirib, keyin ishlab chiqarish juda qulay bo'ladi. Bunaqa pomidori bozorda sotilmaydi. Bunaqa pomidorni ixtiyoriy odam o'ziga eka olmaydi, chunki bunga dori sifatida qarash kerak edi bunga. Shuning uchun odamlarni shu o'sha noto'g'ri tushunchadan sal uzoqroq qilish kerak. Bozorga buni ta'sir bo'lmaydi va bozorda bu pomidori sotilmaydi. Maxsus xonada turibmiz, fitotom deb aytiladi. Bu xonada maxsus sharoitda o'sha pomidor o'simliklari o'stiriladi bo'ldi. Bu pomidorlar genomida o'sha koronavirusning bir bo'lak geni joylashgan. Pomidorning hosili pishgandan keyin o'sha hosilida koronavirusning
kichkina bir oqsili hosil bo'ladi. Keyin o'sha hosil mana sichqonlarda tekshirib ko'riladi. Bu hammasi laboratoriya sharoitida hozir o'stirilyapti. Tush sharoitidagiz, mana ko'rib turibmiz, bu yerda maxsus chiroqlar va konditsioner ham bor ekan. Pomidorlarni o'stirish uchun yaxshi sharoitlar yaratilganligi juda muhim bo'lishi kerak, chunki bular ham ko'nikmaydi oddiy sharoitga, ya'ni o'zini bir qandaydir talablari bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ha, albatta, ixtiyoriy o'simlikning o'zini sharoitga talabi bor. Masalan, uchun boshqa bodring deymiz, yo gul deymiz, mana teplitsada o'stirilayotgan o'simliklar deymiz, o'shalar har birtasiga o'zining sharoitiga, o'sha sharoitda yaratib berilmasa, o'sha o'simlikdan hosil olib bo'lmaydi, o'sha o'simlik gullamaydi. Pomidorga ham bu yerda maxsus sharoit yaratilgan, demak, o'sha svet nurlari, masalan, o'sha issiqlikni beradigan lampochkalar, keyin konditsionerlar, o'sha temperatura, demak, harorat sharoiti yaratib berilishi kerak. O'shani biz bu pomidorlardan hosil ola olamiz. Jaloliddin aka, biz birgalikda ko'rdik, juda qiziq lavha bo'libdi va ma'lumotlar ham ajoyib. Hatto pomidordan ham kasallikka chalinmaslik mumkin ekan. Dilshod aka, sizga savol bermoqchiman. Mana shu kasallik kundan-kunga murakkablashib, mutatsiyalashib bormoqda va bu o'rinda mana shu pomidorlarni yetkazish, aholiga sotish, umuman iste'mol qilish qanday natijalarga olib keladi biz uchun? Albatta, biz ham o'sha boshqa O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan boshqa ilmiy tashkilotlar qatorida o'sha 2020-yilda pandemiya davrida avvalambor biz o'sha koronavirus genomini sekvenslashga erishdik va shu sekvensi asosida markazimizda qo'yilgan platformaga asoslanib shu koronavirusning S oqsil qismini klonladik va hali lavhada aytib o'tilgandek pomidor genomiga joylashtirdik. Ya'ni qo'ydik va transplantatsiya qildik va shuni natijasida biz ilk bor pomidorda o'sha haqiqatdan savol bor edi, u oqsil chiqazadimi yo'qmi, chunki bu sohani mutaxassislari bizga ham aytishdiki, bu rekombinant oqsil oldindan ishlashyapti, bunda o'sha o'simliklardagi proteazalar tufayli u chiqmaydi, parchalanib ketadi degan savollar bor edi. Lekin bizga olingan natijalar shuni ko'rsatdiki, ya'ni immunofermentning tahlillarimiz haqiqatdan shu oqsil chiqazayotgani ko'rsatdi. Undan tashqari keyin biz eksperimental hayvonlarda tadqiqotlarni amalga oshirdik. Bu tadqiqotlarda nazorat hayvonlarga nisbatan ancha yuqoriligini, ya'ni immunofermentning ancha o'sha javobgarligi ancha yuqori ekanligini ko'rsatdi. Ana endi bu endi qancha davom etadi? Qanchani iste'mol qilish kerak? Degan savollarga javob topishga harakat qildik. Bizda hozirgi kunda shu savollarga javob topish uchun tadqiqot ishlari amalga oshirilyapti. Nafaqat pomidorda, balki aholini iste'mol savatida bo'ladigan, balki o'sha ko'k krop, kashnich, rediska degan kabi mahsulotlarni ham hozir biz maqsad qilib olganmiz. Sababi mevaga yoki sabzavotga allergiyasi bor odam buni yesa, unda allergiya bo'lishi mumkin. Ya'ni bu u oqsildan emas, balki mevani o'zidan to'liq tushuntiradigan bo'lsam, biza shuni natijasida boshqa o'simliklar, etib o'tilgan o'simliklardan ham olishga harakat qilamiz. Ya'ni shu yo'llar qo'yilgan, tadqiqotlar ketyapti. Katta rahmat. Mana hozir yuqorida PCR testlar, vaksinalar, umuman kasallikni oldini olish profilaktikasidan tortib, to davolash jarayonigacha gaplashdik. Lekin mana shu kasallikni boshidan o'tkazib davolangan insonlarning aksariyatida hozir kasallik alomatlari, o'sha effektlari sezilyapti. Jarayon to'g'risida gapirib bering. Hozir qanday odamlar o'zida his qilyapti mana shu kasallikdan so'ng? Biz nima ko'rdik? COVID o'tgandan keyin qandli diabet bemorlar orasida o'tkir yurak qon tomir asoratlari juda 2 barobar oshdi. Masalan, infarkt miokardi, insult, buyraklar shikastlanishi 30%ga ko'tarildi. Именно COVID o'tkir paytida emas, o'tkir davrda, davri o'tgandan keyin. Shuning uchun biz post COVID sindrom, ya'ni COVIDdan keyingi sindromning rivojlanishini o'rganildik, qandli diabet bemorlarida asosan. Bitta algoritmni ishlab chiqdik. Qaysi dorilar, qondagi qand pasaytiruvchi dorilar, qon bosimiga ta'sir qiluvchi dorilar, keyin xolesterinni me'yorida ushlagan dorilar qaysi yaxshiroq, qaysi himoya qiladi o'sha COVIDdan keyingi asoratlaridan. Lekin biz nima ko'rdik? O'tkir COVID o'tgandan keyin 1,5-2 yilgacha organizmda mana bugun ko'p aytdilar,
yallig'lanish, ya'ni shamollash belgilari saqlanib qolmoqda. Shuning uchun bizga qandli diabet bemorlariga mos keladigan o'tkir trombotik asoratlari paydo bo'lishi mumkin. Lekin mos keladigan joylarda emas, masalan, bizda oyoqlarda asosan uchraydi trombotik asoratlar, lekin biz ko'pincha kullarda ko'rdik. Keyin sinus tromboz. Masalan, ilgari sinus tromboz juda kam uchragan edi, endi hozir har oyda ko'ryapmiz. Yangi anaqa sinus trombozlari. Shuning uchun o'zi yangi qandli diabet xavfi juda ham yuqori. Masalan, Toshkent shahar misolida biz 5000 koronavirus o'tkazilgan odamlarni tekshirdik. Ulardan har 10-chisi qandli diabet bemor edi. Уже bilgan qandli diabet bemorini. Lekin ulardan har 12-chisi yangi diabet bo'ldi. Covid'dan keyin. И yana nimani ko'rdik? O'sha yangi qandli diabet xavfi yoshiga qat'iy nazar Covid o'tgandan keyin 1,5 yil ichida saqlanib qolmoqda. Shuning uchun odamlar qandli diabet belgilari bilishi kerak. Agarda o'zida qanaqadir belgilari sezsa, masalan, og'iz qurishi, chanqash, ko'p peshob kelish, oyoqlarda og'riq bo'lish yoki sababsiz ozish, to'satdan qondagi qand tekshirish kerak. Nahorga va ovqat keyin. Tushunarli. Undan tashqari anni mana hozir Covid bo'lgan insonlarda qon quyilishi hozir aytib o'tilgan nima, hattoki yoshlarda ham shu kuzatilyapti. O'sha qanaqa dorilar ichib yurish kerak? Qonni suyultiyo yoki ko'proq harakat qilish kerakmi? Har qanday pandemiya davrida sog'lom turmush tarzi faqat yaxshiligini olib keladi odamlarga. Shuning uchun o'zini himoya qilish kerak, sog'lom turmush tarziga rioya qilish kerak. Lekin hamma dorilarni faqat shifokor ustida qabul qilish kerak. O'zidan hech qanaqa odam mumkin emas dori qabul qilish. Dori ichmasin. Mana shu COVID bo'lib tuzalgan odamlarda albatta sog'lom turmush tarziga rioya qilishi, to'g'ri ovqatlanishni tanlashi. Bizda juda ham ko'p non iste'mol qilinadi o'zbek yoki masalan musulmon davlatlarida. Iloji boricha ovqat ratsionidan nonni kamaytirishimiz. Oqsilga boy bo'lgan mahsulotlar, dukkakli o'simliklar va boshqalar albatta allergiyasi yo'qlarga tavsiya qilinadi. To'g'ri ovqatlanish tashkil qilishimiz va kechki ovqatni juda ham kech, kimdir soat 8 da, kimdir 10 da, kechki ovqatni iloji boricha soat 18, ya'ni 6 dan keyin kechki ovqatni kamaytirish yoki masalan yig'ishtirish va albatta piyoda yurish. Toza havoda, mana kunlar ham isib qoldi, albatta eng kamida 5000 qadam, agarda imkoniyat bo'lsa 10000 qadam piyoda yurish. Va shakar iste'molini kamaytirish, ya'ni ertalabki nonushtada ham, tushlikda ham, kechki ovqatda ham juda ko'pchilik shirin choy bilan ovqat iste'mol qilinadi. Mana shu shakarni ovqat ratsionidan iloji boricha kamaytirish, ya'ni to'g'ri ovqatlanishni tashkil qilish, sog'lom hayot tarzi, ya'ni albatta spirtli ichimliklar, tamaki va boshqalarni yig'ishtirish va non mahsulotlarini iloji boricha kamaytirish. Go'sht mahsulotlari yoki bo'lmasam oqsilga, vitaminlarga, minerallarga boy bo'lgan ovqatlarni tashkil qilish va sog'lom turmush tarzi. Yana bir marotaba sog'lom turmush tarzi. Chunki organizm to'liq o'zini qayta tiklab olishi uchun ortiqcha narsalardan xalos bo'lish kerak va ko'proq jismonan baquvvat bo'lib shug'ullanish kerak. Bu narsa oddiy piyoda yurish bilan cheklansa bo'ladi. Xalqimizda mana shu sog'lom turmush tarziga rioya qilinishi boshqa kasalliklar singari koronavirus infeksiyasida ham organizm to'liq tiklanishi va ertangi kunga yana uzoq muddat yashashiga yoki bo'lmasam uzoq hayot kechirishiga asos yaratiladi. Yaxshi samara beradi. Marhamat. Xabaringiz bor. Davlatimiz rahbari joriy yilning 18-mart kuni tibbiyot xodimlari bilan ochiq muloqot o'tkazdilar va unda bevosita 20 mingdan ortiq yurtimizda faoliyat olib borayotgan, hatto xorijdan kelganlar ham qatnashdi va mana shu yig'ilishda ochiq muloqotda davlatimiz rahbari 7 ta yo'nalishni belgilab berdilar tibbiyotni rivojlantirish uchun. Mana shu yuzasidan sizda qandaydir fikrlar, xulosalar bormi? Marhamat, bizga va teletomoshabinlarga o'rtoqlashsangiz shu fikrlarni, xulosalarni. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan har bir yo'nalish bo'yicha alohida 7 ishchi guruh tuzildi. Ushbu ishchi guruhga
amaliyotda ishlayotgan shifokorlar yoki masalan tibbiyot xodimlari shu bilan bir qatorda ustozlar, olimlar va har bir ishchi guruhda sog'liqni saqlash vazirining o'zlari va sog'liqni saqlash vazir o'rinbosarlari ishtirokida ishchi guruh tuzilib, bu bo'yicha amalga oshirishimiz kerak bo'lgan ishlar belgilab olindi. Va bugungi kunda mana shu ishlarni amalga oshirish bo'yicha hukumat qarorlari, prezident qarorlari va mana shu me'yoriy huquqiy hujjatlarni ham takrorlab muvofiqlashtirish, yangitadan ishlab chiqish va xalqimizga yetkazdirib berish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Barchasini amalga oshirilishda muhtaram yurtboshimiz aytib o'tgandek, birinchi navbatda inson qadrini ulug'lanishi, inson qadri yuqori turishi, har bir qilinayotgan ish ertadan keyin xalqimizni yoki masalan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini sog'lig'ini yanada mustahkamlashga, ularni hayotga bo'lgan ishonchini qozonishga qaratilgan. Har bitta yo'nalishda ilm fan ya asoslanib harakatini qilishimiz kerak deb aytdilar davlat rahbarimiz. Shunda bizni albatta bizani vazirligimiz ilm fanni, texnologiyalar, innovatsiyalarni rivojlantirishga shug'ullanadigan vazirlik tomonidan bizni shu tibbiyotda ham shu davlat rahbarimiz tomonidan ko'rsatilgan prioritetni yo'nalishlarni rivojlantirishga bizni dastur ishlab chiqyapmiz. Shunda onkologiya, kardiologiya, endokrinologiya, fiziatriya va albatta infeksion kasalliklarga bag'ishlangan 2 yillik dastur qaysi loyihalarni biz bajarishimiz kerakligini aniqlab shu loyihalarni tanlayapmiz. Bunda eng asosiysi bu maqsadli albatta bitta muammoni, tibbiyotda muammoni yechimiga olib keladigan loyihalarni shakllantirmoqchimiz. Chunki mana oldin fanimiz qanaqa ishlagan, u olimlar mana shuni izlanish, mana shu izlanishni qilsam-chi deb o'zining fikriga qarab loyiha berilar edi. Endi hozir mutlaqo boshqa tizimga o'tganmiz. Shu maqsadli, tematik shu konkret bitta muammoga bag'ishlangan loyihalarni shakllantirdi. Rahmat, Shahlo O'tkurovna. Hurmatli spikerlar, hurmatli olimlar, ajratgan vaqtingiz uchun katta rahmat. Kelgusidagi tadqiqotlarga, izlanishlarga, ilm fanga rivojiga sizlarga omad tilaymiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 18 mart kuni mamlakatimiz tibbiyoti xodimlari bilan muloqoti chog'ida shunday dedilar. Iqtibos keltiraman. Hayot haqiqati shuki, faqatgina sog'lom xalq barkamol millat büyük ishlarga qodir bo'ladi. El yurtimiz azaldan shifokorlarni inson salomatligini asrashdik, ezgu va savobli ishga butun borlig'ini bag'ishlagan fidoi zotlar deb biladi va hamisha qadrlaydi. Chunki odamlar sizlarga o'zlarining eng bebaho boyliklarini, hayotlarini ishonib topshirishadi. Iqtibos tugadi. Dar haqiqat, inson uchun eng kerakli, eng muhim narsa bu salomatlik. Uning asrash, avaylash o'zimizning qo'limizda bo'lsa, ikkinchidan ilm fan rivojlangan, ilmiy tadqiqotlarga, izlanishlarga keng yo'l ochib berilgan va qulay shart-sharoitlar yaratilgan mamlakatdagina inson salomatligi chinakam ma'noda ta'minlanadi. Biz bugun mavzuyimiz muhokamasi chog'ida shunga ishonch hosil qildikki, bu borada O'zbekiston dunyoning rivojlangan davlatlaridan aslo qolishmaydi. Shu bilan bugungi sessiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Xayr, keyingi efirlarda ko'rishguncha omon bo'ling.